kimyoviy bog'lanish 31 test bog'i qutubli molekulasi qutubsiz bo'lgan moddani belgilang demak bog' qutbli bo'lishi mumkin yoki molekula qutubli bo'lishi mumkin yoki bog' qutubsiz bo'lishi mumkin molekula ham qutubsiz bo'lishi mumkin shunga qarab demak moddalarni 4 ta guruhga bo'lib olamiz demak birinchisi bu bog'i qutubli bog'i qutbli molekula demak molekulasi ham qutubli ikkinchisi bu bog'i qutbli bog'i qutbli molekula esa qutubsiz uchinchisi bog'i qutbsiz bog'i qutbsiz molekulasi esa qutbli to'rtinchisi bog'i qutubsiz molekulasi esa qutubsiz demak mana shunaqa moddalar bo'lishi mumkin birinchisiga misol masalan bog'i qutubli bo'lishi uchun elektr manfiyliklari o'zaro farq qilishi kerak bog' demak elektr manfiylikka bog'liq mana bu yerdan bitta chiziq o'tkazadigan bo'lsam bu bog'ga tegishli demak faqat elektr manfiyliklar farqiga qaraladi bu yerda bog'lanish hosil qilayotgan elementlarni elektr manfeliklari bir biridan farq qilsa nol to'rtdan katta bo'lsa agar elektr manfeliklari farqi bu bog'i qutubli bo'ladi lekin molekulasi ham qutubli bo'ladi degani emas bu elektr manfiliklari farqli bo'ladi degani molekula qutubli bo'lishi uchun demak molekulani shakli molekulani simmetriyasiga e'tibor berish kerak demak bog'ni qutbli qutbsizligi faqat o'sha bog'ni o'ziga bog'liq lekin molekulani qutbli qutbsizligi molekuladagi barcha elementlarga bog'liq bo'ladi masalan aytaylik mana shu bog' bog'ni bitta chekkasida elektron bor atom birinchi elementga tegishli elektron bor masalan aytaylik element 1, element 2. ikkita element o'zaro bog'lanish hosil qilgan mana bu bitta elektron ikkinchi elementga tegishli bu bitta elektron toq elektron birinchi elementga tegishli ikkalasi elektronlarni juftlashtirdi va bog' hosil qildi kovalent demak kovalent bog'lanish nazariyasiga ko'ra mana shunaqa bog' hosil bo'ladi va bu hosil bo'lgan bog' agar elektr manfiyliklar bir biridan farq qilsa masalan birinchi elementni elektr manfiyligi uch yarimda ikkinchi elementni elektr manfiyligi ikki elektr manfiyliklar bular demak mana shunaqa ko'rinishda bo'lsa ushbu bog' mana bu yerdagi bog' elektr manfiyligi katta bo'lgan element tomonga qarab siljiydi va natijada bog' qutbli bo'lib qoladi bog'ni bir tomonida demak elektronlar ko'payib manfiy bo'lsa ele, element elektro manfiyligi katta bo'lgan element tomonga qarab demak elektronlar ko'payadi va qisman musbat bo'lib qoladi demak elektr manfiylik kichik bo'lgan element va ushbu bog' qutbli bo'lib qoldi lekin bu molekulani qutbli bo'lishiga ta'sir o'tkaza olmaydi molekulani qutbli bo'lishiga demak molekulani simmetriyasi ko'proq rol o'ynaydi masalan aytaylik shu yerda metan molekulasini ko'ramiz masalan metan molekulasi to'g'rimi metanda uglerod bor va vodorod bor demak bitta elektron uglerodga tegishli bitta elektron vodorodga tegishli bu yerda ham xuddi shunaqa yana bog'lanish xuddi shunaqa to'rtta vodorodni biriktirgan o'ziga to'g'rimi endi bu yerda qaraydigan bo'lsak uglerodni elektr manfiyligi vodorodni elektr manfiyligidan katta va bu yerdagi bog'lar uglerodga tomon siljigan bog'la qutbli ya'ni bog' qutubli bo'ldi elektr manfiyliklari farq qilganligi uchun endi molekulaga qaraymiz molekula qachon qutubli bo'ladi masalan aytaylik ushbu molekulani ma shuna chizib chiqadigan bo'lsam mana shu molekula to'g'rimi mana shu molekula molekulani qaysi tomonidan qaradigan bo'lsak ham u yerda faqat plus zaryadli demak qisman musbat zaryadga ega bo'lib qolgan vodorodlar joylashgan va faqat molekulani o'rtasi manfiy zaryadlangan uglerod turibdi qisman manfiy zaryadlangan uglerod turibdi demak ushbu molekula simmetrik molekula agar xohlagan tomondan qaraydigan bo'lsangiz bunaqasiga bo'ladigan bo'lsangiz ham simmetrik bunaqasiga ham bunaqasiga qaraydigan bo'lsangiz ham simmetrik molekula ya'ni ikki tomoni bir xil bo'ladi o'rtasidan bo'lgan paytingizda simmetrik molekulalar mana shunaqa bo'ladi bu simmetrik molekulani demak o'rtasidan bo'lganingizda ikki tomonida zaryadlari bu tom yani, bir xil plyus bo'lsa bu tomonda ham plyus bo'ladi ya'ni qutb yo'q bu yerda ya'ni bog' qutbli bo'lishi molekula ham qutbli bo'ladi degani emas qachon bunaqa holat bo'ladi qachonki uglerod o'zini to'rtta valentligini ham ishtirok etkazib reaksiyaga kirishgan paytda demak juft elektron qolmagan paytda ta uglerodn tashqi pog'onasida uglerod tashqi pog'onasida to'rtta elektron bor demak uglerod ikki s ikki ikki p ikki bilan tugaydi ikki p ikki bilan tugaydi va bu to'rtta elektronni ham ishlatgan boshqa elektron qolmagan tashqi pog'onada va mana shu to'rtta vodorod demak uglerod bilan bog'langan demak ushbu ko'rinishdagi molekulalar qutubsiz molekulalar bo'ladi endi xuddi shu misolda b javobni ko'rib chiqamiz demak qutbsiz molekula ekan bu qutubsiz molekulaga to'g'ri keldi va qutubli bog'ga to'g'ri keldi metan hozircha to'g'ri ketyapti b variantga qaraymiz demak oltingugurt 4 oksidi bor oltin gugurt to'rt oksidini strukturasini yozamiz demak mana bu oltin gugurt ja, va oltin gugurtda tashqi qavatda e, oltita elektron bor oltinchi gruppada joylashganligi uchun to'rtta elektronini bog' hosil qilishda ishtirok etkazadi mana bu yerdagi to'rtta elektronni mana to'rtta bog' hosil qilgan va to'rtta elektroni ishtirok etgan a yana bir juft elektron bitta orbitalda qoladi va bu orbitaldagi juft elektron taqsimlanmagan elektron va bu ham molekulani shakliga o'z ta'sirini ko'rsatadi demak taqsimlanmagan elektronga ega bo'lgan molekulalar demak qutbli bo'ladi mana shunaqa ko'rinishdagi molekulalar qutibli bo'ladi demak bu molekula simmetrik emas simmetrik molekula emas shu sababli demak taqsimlanmagan juft elektron bor tomon manfiy tomon bo'lsa agar bu tomon esa musbat bo'lib qoladi qisman o'sha uchun molekulada qutb hosil bo'lib qoladi Xo'p. shu jihatdan qaraydigan bo'lsak demak ushbu molekula qutubli molekula va bog'lari ham qutubli oltingurt va kislorod o'rtasidagi bog'liq qutubli kovalent bog'li molekula ham qutubli bog' ham qutubli bo'ldi o'sha uchun b variantni olmaymiz suvga qaraymiz demak suv molekulasida demak vodorodlar kislorod bilan bog'lanish hosil qiladi kislorod ikkita elektronni ishtirok etkazgan qolgan to'rtta elektronni ikkita orbitalda juft holatda qolgan mana bunaqa ko'rinishda va bu yerga qaraydigan bo'lsak demak kislorod tomon manfiy tomon vodorodlar tomonlar esa ushbu molekulada demak vodorod tomonlar esa demak musbat bo'ladi demak ushbu molekula qutubli molekula va bog'lari ham qutubli vodorod va kislorod o'rtasidagi bog' ham qutubli o'sha uchun bu ham olmaymiz bog'i ham qutubli molekulasi ham qutubli bo'ldi ammiakda ham deyarli shunday demak vodorodlar bor bog'lar qutubli azot va vodorod o'rtasida va taqsimlanmagan juft elektron bor azotda beshinchi gruppada joylashgan azot 5 ta elektron bo'lishi kerak 3 tasini ishtirok etkazgan bog' hosil qilishda qolgan 2 tasini ishtirok etkazmagan o'sha uchun demak taqsimlanmagan juft elektronga ega bo'lgan molekulalar qutbli molekula bo'ladi va d javobim xato bo'ladi bog'i ham qutubli molekulasi ham qutbli bo'ldi buni demak bog'i qutbli molekulasi qutbsiz bo'lgan faqat metan bo'ldi a, a variant